Spartak ovuli akamiz bilan tog'da yuribmiz. Bosma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarang. Shahar bir tomon. Yo'q, Kaspiyning hozir yana toqqa chiqyapmiz akamiz bilan. Tog'damiz hozir ham. Qaranglar. Haqiqiy energiya yo'q bu. Gap yo'q, lekin boru, вообще odam shokda qoldi. Shaharni qaranglar go'zalligini. Shaharni o'rtasidagi yana joylashgan suvni qaranglar. Bu yer Maxachkala, Dog'iston, o'sha mashhur joy. Mana bu yoq Kaspiy dengizi, oxiri ko'rinmay ketgan o'zi ham. Ya bismillah. Ketdik. Mana. Mana bu yoqni qaranglar. Shok. Odam shok qilib qo'yadi-yu bu yoqlar. Откуда приехали? Откуда ехали? Ha, да. Qaranglar. Umuman biz o'zi u yoqdan keldik-da, nariyoqdan. Shu oxirida. Shokda odam. Akamiz qaranglar. O'sha yoqda qolib ketdi. Otlarni qaranglar, tog'da bir shamol bir maza qiladi odam bu yerlarda. Maza qiladi, bahr qiladi odam. Gap yo'q, lekin juda мощный.